Bizda yurtimiz uchun kurashyapmiz, baqir chaqir qiladiganlar. Ta'ziqlarga uchrayapmiz. Janob, hurmatli opaxonimiz, Tanzila Kamalovna, tuflilarni kiyib, ana chiroyli bo'lib olib, siz kelib ketmang-da, Mercedes-Benz degan mashinalarda. Siz tapchiqki kiyinda xalq orasiga kiring. Duxiz yetsa, senatorsiz. Davlatimizda chirigan ba'zi bir mahalla komiteti raislari bola pulini qanaqa qilib sizlar bir oylik pulini bering, farzand pulini chiqazdirib beraman deysizlar. Shu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Hammaga yana bir bor assalomu alaykum. Efirga chiqdim. Qayta-qayta qarorni o'qidim. Yangiyo'l tuman sudyasi chiqargan fuqarolik anaqa bo'yicha 6 millionlik shtraflarni o'qidim. Demak, bu yerda qaraylar, men 2021-yil O'zbekistonimizni prezidentlarni qonunlarni ishlatish uchun qo'llab-quvvatlash uchun men bir ojiza ayolimizni shu namozxon bir ayolimizni anaqaga chiqargan edim efirga. Nega chiqardim? Men 9-martdan 12-aprelgacha o'sha ayolni kuzatib yurdim. Boqmanda emasmi? Nima ekan deb hammasini ko'rdim. Yo'q, boqmanda chiqmadi, ikkita farzandi bor, kerak bo'lsa o'sha teplitsalarga borib, 6 oylik bolasini mashqultig'ini tegiga olib, anaqa qilganlarni ko'rdim ko'zim bilan. Xullas kalom, mana roza paytida qattiq baq, ovozim shunaqa, lekin spokoyniy bo'lganda juda spokoyniman, nohaqliklarga chidamayman. O'shanda men kelinglar-yu, kelinglar. Senator opalarimiz, deputatlarimiz, kelinglar, qattiq iftor qilasizlar deb gapirdim. Iftorlikni qattiq qilasizlar deb. Demak, ertasiga senatorlarimiz, profsoyuz, hammasi yugurib kelishdi. Yugurib keldi, lekin natija nima bo'ldi? Xalqdan natija ko'proq bo'ldi, davlat rahbarlaridan ko'ra. Sababini aytaymi? Hokimlar yugurib kelishdi, kelinglar, kelinglar dedi, 3 oylik pulingizni o'tkazamiz dedi, ijro shartnomasini qilib beramiz sizga deyishdi. Men o'shanda o'sha Qo'chqor va Ranoni kartasini qo'ygan edim. 3 kunning ichida o'sha kartaga tushgan pulini bilib, esimda yo'q. 92 million, 117 million pul tushgan edi menimcha. Birinchi kun 92 kunda 92 million, keyin 117 million pul bo'ldi. Qo'chqor va Ranoni o'zini oyisini kartasi edi. Demak, shu kartaga pul tushdi. 3 sutka, haligi 3 sutka u kelin o'sha hokimiyat ko'chirib qo'ygan bir ayolning uyida, onaxonning uyida turdilar. O'shanda ham yangi yo'llilar kanalni yugurib borishdi. O'sha 3 sutkadan keyin biz olib berdik, keyin oformleniya qilib ham chiqardik, ehson yopildi deb gapirdik. Shu ayolimizga bir xonali uy olib berganimizdan keyin men tazyiqlarga uchrashni boshladim. O'sha kundan boshlab. Sabab men Toshkent viloyati Yangiyo'l tuman hokimini va sektor rahbari bo'lgan Xalqobod sektor rahbari bo'lgan prokurorni ayblarini ochib qo'ydim. Men hali ham anu 10dan bir qismini mana shu anu nom bo'lsa, mana shu kichkina anaqasini ushog'ini ko'rsatdim. Men hammasini ko'rsatsam ham bilmayman, Shavkat Miromonovich etsangiz kerak, bular vashi ishlamaydi deb. Bugun anaqa davlat rahbari Sergelida yozibdi, Sergelida blogerlar bilan uchrashadi. To'g'ri, biz bilan uchrashmaysiz, Shavkat Miromonovich, конечно. Siz anu nima deydi, tili qisqa deydimi, yo og'zi anu O'zbekiston chiroyli deyish, lekin biz vatanimiz uchun kurashyapmiz. Bizda yurtimiz uchun kurashyapmiz, baqir chaqir qiladiganlar. Ta'ziqlarga uchrayapmiz, tanqidlarga uchrayapmiz har tomondan. Xalq tomonidan Qidmazar Alakulov mashu deputatlikni anaqa qilganlardan tanqidlarga uchradim. Mana shunday qilib chidadim. Alam qildi, chiqib efir qilaverdim. Anaqalarga nima deydi? Militsiya tomonidan, hokimiyat tomonidan anaqaga uchradim. Tazyiqqa uchradim. Ikkita tomondan mana shunday. Sizga, конечно, nima keragi bor bunaqa blogerlar? Sizga daftarni olib, Shavkat Miromonovich chiroyli gapni yozadigan blogerlar kerak. Biz shunaqa vatan uchun anu kaska bilan avtovat bersangiz ham ketadigan blogerlar sizga kerak emas. Borasiz, hozir kimdir oldindan anu analizlarini topshirib qo'ygan, o'sha blogerlar bilan uchrashasiz, ular yaxshi, hammasi zo'r deydi. Shovasoy gapirib o'tadimi, nimandir gapirib o'tadimi, bo'ldi shu bilan. Maxsus blogerlar bilan hozir Nigor Alimova yozdi, to'g'ri yozildi. Tayyorlangan maxsus blogerlar bilan ko'rishishga ishondim. Topa to'g'ri, bizadaki oddiy, mana shu xalq uchun, vatan uchun bugun kurashayotgan blogerlar bir tin Shavkat Miromonovich, kopeyka. Lekin biza
sizga qarshi chiqmadik, Shavkat Miromonovich. Tazyiqqa uchragan bo'lsam, hokimiyat tomonidan tazyiqqa uchradim. Bitta O'zbekistondagi qiynalgan ayolni chiqarganim uchun. Tanqidga uchragan bo'lsam, o'sha ochilmagan partiya uchun tanqidga uchradim. O'sha ularni saroniklar menga tashadi. Lekin men o'z fikrimni aytdim. Mani davlat proyekti ham deyishdi, boshqa ham deyishdi. Men o'shanda o'z fikrimni aytdim. Xulosa kelam. O'sha bitta ayolni men chiqarganim uchun men o'sha kundan beri tazyiqqa uchrashni boshladim. Sud, prokuratura 2-aprel kuni janob hurmatli opaxonimiz Tanzila Kamalovna tuflilarini kiyib, ana chiroyli bo'lib olib, siz kelib ketmang-da Mercedes Benz degan mashinalarda. Siz tapchiqqa kiyinda xalq orasiga kiring. Duxiz yetsa senatorsiz. Tanzila Kamalovna. Siz tushunib keling-da, sizni hech kim yeb qo'ymaydi, hech kim yoningizga ham yugurib bormaydi. Sabab siz anu bilmadim. Qilib berayotgan ishingizni ko'rinayotgani yo'q-da Tanzila Kamalovna. Lekin siz o'sha kuni 2-aprel kuni Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida qabul o'tkazayotgan sessiya o'tkazayotganingizda men spokoyni kirdim-da, spokoyni o'tirib, do video oldim. Oxirida turib Tanzila Kamalovna, rahmat. Lekin bola puli, uzr, tanqid qildim sizni. Mani yaxshi bilasiz, uzr kelgan kiyimim uydagi kiyimda keluvdim. Ko'rib qoldim shu yerda anaqa o'tkazayotganingizni. Nima dedi? Qabul o'tkazayotganingizni. O'shanga keldim Tanzila Kamalovna dedim. Hozir o'tkir ayam ayamasdan o'qidim. Shunaqa qilib, men aytibki, Tanzila Kamalovna, men bor uzr, uydagi kiyimda keldim, haqiqiy uydagi kiyimda edim. Men aytibki, bola puli nima masala bo'lyapti, juda ko'p murojaat qilyapti. Nimaga kriteriyaga ajratilyapti desam, Yangiyo'l tuman hokimi janob Yalgashev advokatlik qilishga tushdilar. Men tushuntirib beraman. Hokim ekansiz. Katta xolangizga bo'lmasam, shuncha ayollar Yangiyo'l tumanida har kuni men blogerga menga murojaat qilishadi. Bola puli, nohaqli uy joy. Nimaga? Qani haqiqat? Haqiqat yo'q Yangiyo'l tumanida. Yo'q. Shu bilan Tanzila Kamalovna ketdilar. Kimni qattan buyrug'i bo'ldi, bilmayman. O'sha kundan boshlab men tazyiqlarga uchradim. Haqiqatdan farzand pulini 6-asrda payg'ambarimiz Umar ibn Xattob tomonidan belgilangan. Bu to'g'risida hujjatli filmlar ham bor. Bu to'g'risida ko'p hadislarda ham yozilgan. Bu to'g'risida ko'p joylarda ham yozilgan. Hattoki Irlandiyada bola puli qattan va kim bilan birinchi bor belgilangani o'sha kitobchasi bo'lar ekan, bola puli Irlandiyada yozilgan ekan. Впервые bola pulini birinchi marotaba islom anaqasida Umar ibn Xattob tomonidan payg'ambar tomonidan belgilangan, payg'ambarimiz tomonidan belgilangan 6-asrda deb hattoki Irlandiyada yozar ekan. Bizaninkilar kriteriya deydi. Mahalla raislari bugun Toshkent viloyat Yangiyo'l tuman Komilaxon, siz kotibasiz. Er hech qayerda ishlamaydi, uyda o'tiradi. Nima ish qilganingizni mana juda ko'p bilaman. Qanoq qilib kimdan qancha pul so'raganingizni ham bilaman. Shularni chiqaraman, xudo xolasa. Shularni ham chiqaraman. Hammasini chiqaraman. Men kel qo'y, mayli, Yangiyo'l tuman. Ana yugurib kelishadi, ishlayapmiz, ishlayapmiz deydi. Po faktu ishlagandan xalq shunchalik kelmasdi, to'g'rimi? Shavkat Miromonovich, kimmi hozir chaqirdingiz blogerlardan? A? Kimmi? Qani? Vatan uchun kurashdik. Xalq uchun kurashyapmiz, haqiqat uchun kurashyapmiz, korrupsiyaga qarshi kurashyapman. Qani? Ana haqiqat, kim ketdi? Analiz topshirishdimi? Borishdan oldin analiz topshirib, ana virus yo'qmi deb keyin siz bilan uchrashtirishadi-yu shunaqa. Men umuman hadachi virus bo'lib qolsam kerak. Agar prezident bilan uchrashadigan bo'lsam, lekin men bor o'zim unaqa bo'lmaydi, ham bilaman. Sabab o'tdi, nima deydi? Sirk. Spektakl, sirk emas, spektakl. Shavkat Miromonovich, sizga yoqmayaptimi shu spektakl? Yoqmayaptimi shu spektakl sizga, ayting? Spektaklni sizga tayyor qilib, ssenariy bo'yicha bitta rejissyor turadi, haligi spektaklni hammasini anaqa qiladi, rol o'ynashadi bu yoqda, siz zo'r ekan deb ketasiz. Ahzam Abdullayev yozdilar, men bor uzr, Umar ibn Xattob xalif bo'lganlar, Rasululloh ham payg'ambar emas. Balki adashgandirman, men bor uzr, men dinga anaqa qilmayman, Alloh nasib qilsa baribir hammamizni shu anaqalarga yetkazsin. Lekin uzr. Uzr, Otabek Peramkulov ham yozdilar. Men bor uzr, mana shu eng asosiysi
islom dinida mana shu belgilangan birinchi bo'lib, lekin biz ham musulmon davlatda, davlatimizda chirigan ba'zi bir mahalla komitet raislari bola pulini qanaq qilib sizlar bir oylik pulini bering, farzand pulini chiqazdirib beraman deysizlar. Men bugun chiqaraman Komilaxonni. Bir paytlar men anaqaga ham eshitirganman bu narsani. Kim deydi-anu, Yangiyo'l tuman hokimiga. Aka, mana mana shu ahvol, Yangiyo'l tuman tinchlik. Mana shunaqa bo'lyapti desam, meni qo'limda emas, viloyat hokimining qo'lida deysiz. Jinnini yoqdim men ham. Siz jinnini yoqdingiz. Ulug'bek Usarovich, men ham jinnini yoqdim. Haqiqat yo'q. Mana bugun men bir ayolimizni uyli qilganim uchun, ehsonni ketidan anaqa qilganim uchun menga ta'ziqlar, sudlar, shtraflar keldi. Ham men chiqib turib Narbayevadan bola pulini so'raganim uchun. Bitta o'sha ayolni xullas qaram 3 martadan 4 martadan qo'yishdi, 13 millionmi qanchadir bo'pti, oxirigacha anaqa qilmadim, o'qimadim o'sha asabim buzilib. Xullas qaram o'sha ayolni men chiqarganimda qiynalgan hijobdagi ayolimiz ikkita farzandi bilan chiqarganimda hamma o'sha videoni Fox uzda, Xalq nazoratda, onlayn TV mustaqil, hamma YouTube'da bor. Bundan 3 oy, aprel oyida, 12 aprelda chiqqan videoda o'sha bor shu narsa, o'sha yerda men haqorat qilgan ekanman Xalqobod MFI anaqani ayollar bo'yicha kotibasini. Nimangiz mutaxassis? Nimangiz haqorat qildim, so'kdimmi, tutib olib sochingizdan urdimmi? Ranoxonmidilar, bilmayman. Bir bola opa edilar, muhabbat opamidilar, esimda ham yo'q, nimadir opa edilar. Yugurib yurdilar keyin, menda zapislari ham bor, hali shuni ham hozir montaj qilib hammasini qo'yaman. Endi astoydil o'zim uchun o'zim kurashmasam, hech kim kurashmas ekan, Shavkat Miromonovich. Endi nima qilaman kurashib? Saylov nima bo'lsa bo'lsin. Saylov uchastkalar 95% tayyor emas, lekin siz milliard milliard pul ajratdingiz, bilmayman nima uchun. O'shanda men MFI'ni yo ayollar bo'yicha anaqasi bilan talashdim. Biza berganmiz, birisi bizni nima bergansiz deganimda qattiq gapirdim. Nima bergan? Bir baklashka yo berganman dedim. Jahlim chiqib ketdi. Turing chiqib keting dedim. Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q dedim. Karantin paytida bir baklashka yo bergan ekan haligi ayolga ikkita bolasi bilan. O'shanda jahlim chiqib gapirdim, lekin so'kmadim, urushmadim, urmadim. Lekin u ayol ustimdan yozib beribdi, u ayol. Mahalla oilani qo'llab-quvvatlash mutaxassisi. Qo'yilman. Hamma joyda nohaqli Shavkat Miromonovich qani edi? Men borib aytardim sizga, hammasini aytib berardim. Bular o'zligidan qo'rqadi. A siz uni ko'rmayapsiz Shavkat Miromonovich, bilmayman qatga bir baribir yaqinlar bor u, kimdir ko'rsatadigan bu narsani. Ochilboy Jumaniyozovich, siz bosh vazir o'rinbosarisiz. Toshkent viloyatiga qanaqadir kurator bo'lsangiz kerak, nega chora ko'rmayapsiz Yangiyo'l tumaniga? Shuhrat Madaminovich, nega chora ko'rmayapsizlar? Siz ham bosh vazir o'rinbosarisiz. Abdulla Nigmatovich, bo'yotgan nohaqliklarni ko'rvasizmi? Bosh vazir bo'lib kim ko'rvatdi? Men ayol kishi bo'lib shuncha nohaqliklarga uchrayapman. Haqiqatni gapirganim uchun mani aybim, haqiqatni gapirib qo'ydim. Bularni nozik joyiga bosib qo'ydim bundoq qilib. Gaz yo'q, svet yo'q, anu svetni Yangiyo'l tumanini bilaman 500%. Ochiqchasiga aytaman, Yangiyo'l tumanidagi svet masalasini, elektrosetch masalasini O'zLiDeP Oliy Majlis Qonunchilik palatasi Rasul Kushurbayev hal qildi. 69 ta mahalla bo'lsa, o'shandan 70%ni Rasul Kushurbayev shaxsan o'zi hal qildi shu narsani. O'zini deputat bo'lib, o'sha yerdan kimlagadir chiqib, alo qilib, vaziriga chiqib, boshqasiga chiqib, o'sha olib kelib o'rnatib ketdi hammasini. Men afsus, haqiqat. Haqiqat xolaqatga ketdilar. Adolat hammamiz qatga ketdilar. Alisher Boqiyev yozdilar. O'zingiz ham rasta shallaqiga o'xshaysiz. Siz janjal ko'targan joyda ishtonsiz ko'rib, voy, o'o. Alisher, kim anaqasisiz? Basharangiz ko'rinadimi? Siz man qilgan ishni qilib ko'ring. Qani mana shu korrupsionerlarga protiv chiqib ko'ring. Onsonmikan? Xullas qaram, mana shu ehson bilan uy olib berilgan ayolimizga ehson rozi bo'linglar, ilohim hamma rozi bo'lsa, o'sha yerga qancha kim pul qo'shgan bo'lsa ham, hissasini qo'shgan bo'lsa ham rozi bo'linglar. Bu birinchi masala. Ikkinchi masalada bola pulini so'raganimga ta'ziqlarga uchradim. Deputatni men o'shanda milliy tiklanish deputati rioya qilmagani uchun deb turdilar. Nimaga rioya qiling?
Ayollarimiz mamno qilib ismimiz jo'natib qiynalvonman deb yozganiganmi? Yo'q, hech qatta ayollar yozadi. Men juda ko'p anaqa qilaman, bir xilda telefonni olishga yuragim bezillab turadi. Nima? Men blogerman. Men deputat emasman, milliy tiklanish, yangi yo'l tuman, uchtasi bitta bo'lib o'tirib olgan. Nimani qo'yladinglar? Haligani o'zimni yoqaman degan ayolni, men bir kun bitta ayol telefon qildi, uje kvartirada o'tiradi, uchta bolasi bor, borsa, o'sha videosini bugun qo'yaman, xudo xolasa. Rosa yig'lagan u ayol oxiri menga kechasi telefon qildi, siz ertaga keling, iltimos dedi. Men o'zim yoqvaraman, men chidolmayman dedi. Boshqa ilojim yo'q dedi. Nima bo'lgan dedim. Lola edi menimcha ismi. Lolaxon, nima bo'lgan? To'xtang, gapirib bering menga desam. Men dedi, bugun dedi, deputatni oldiga borsam, deputat sani bo'ling kimdan? Bo'lingni pasporti qani? Bir bolalarini rasa so'rabdi. Kim bor, nima qilsang qilaver, yoqsang yoqaver debdi. Siz ertaga keling dedi. O'sha kuni kechasi mayli, men kimlardir, kimdir uchun men yolg'on gapirayotgan bo'lay. Viloyat prokuroriga SMS tashladim. Salom Samandich, assalomu alaykum. Yangiyo'l tumanida ertaga bitta ayol o'zini yoqmoqchi. Yangiyo'l tuman hokimiga tashladim. Assalomu alaykum, Ulug'bek Usarovich. Ertaga Yangiyo'l tumanida mashmasho ayol o'zini yoqmoqchi. Qaranglar. Uchtami, ikkitami bolasi bor ekan. Xullas kalam yana kimga tashladim? Toshkent viloyat hokimiga tashladim. Davron Hidoyatovga. Iltimos, mana shuni qaranglar. Ertasiga mahallani qo'llab-quvvatlash, ikkitalik tishik. Bir pasda mahalladan, kotibiyatdan oliy ma'lumotli kelin ekan u. Ajrashgan, oilasi bo'lmagan, nimadir bo'lgan u Alloh xonaqasida. Haliga isham topildi. Isham topildi shu ayolga. Mahalladan, kotibiyatdan ish topib berishdi, 1,800,000 subsidiyaga yozdirib qo'yishdi, hamma narsa qilib berishdi. Hamma narsa qilib berishdi. Ming afsus. Haqiqat kamayib ketganda, men tazyiqlarga uchrayapman. Menda men hozircha arxiv bo'lsam kerak. Vaqti kelibdi o'zim uchun kurashish, xalq uchun rosa kurashdim, tazyiqlarga uchradim. Men bor uzr. Men shu Toshkentga yetib olay, hozir Xorazmda mahalla ham 10 marta aytdim. Toshkentga yetib olay. Alloh nasib qilsa, men to'g'ridan-to'g'ri o'zim uchun kurashib, hozircha arxivni shunda ochaman. Ma bittalab qaysi kun qachon qatta nima ishlan chiqarish vaqti kelibdi. Qani kim ko'rar ekan? Yangiyo'l tumanida qotillik bo'yicha chempion bo'lib ketdi. Yangiyo'l tuman bilan Oqqo'rg'on propiska bo'yicha chempion bo'lib ketishdi. Ikkalasi Oqqo'rg'on bilan haqiqat yo'q. Klaster deydi, birovniki deydi, xalq dotlayapti. Shuhrat Madaminovich, bu xalq dotlasa. Xalq dotlab turibdi. Nega qaramaysizlar sizlar? Klasterga berib yuborasizlar, u ertaga yana boqmandala daftarni ko'paytirib yuborasizlarmi bu kechda? Alisher Boqiyev, iltimos, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yo'qmasa ko'rmayman. Demak, nohaqliklar davom etyapti. Toshkent viloyat botqodi. Biz Toshkent viloyati o'zi eplamayapti, menimcha hech kim. Shavkat Miromonovich, mana уже 5 yil ichida 5-chi hokim kelishi menimcha. Boboyev Shukrullohga bo'ldilar, ketidan Ibrahimov bo'ldilar, Xolmatov bo'ldilar. Abdullayev edilar. Abdullayev, Boboyev, keyin Ibrahimov, Xolmatov, mana Davron Hidoyatov 5-ta. Yo'q. Потому что Toshkent viloyati 22 tumani ham botqoq qopati bo'ldi. U yerga shunaqa qattiq qo'l hokim kerakki, hali bularga bitta urganda qonun ishlash kerak o'tdi. Qonun ishlash kerak. Qonun ishlayotgani yo'q Toshkent viloyatida. Qonun o'zligini tarafiga ishlayapti. Endi agar ertaga men hamma Toshkent viloyatiga bor narsani chiqarsam, xudo xolasa qancha chiqarar ekanman? Ha, haqiqat. Bugun ko'p gapirdim va ko'p baqirdim. Men bor uzr. Ana tazyiqlar. Kim-kimni proyekti endi mundo yaxshilab o'tirib o'ylab ko'rish kerak. Nega Qidirnazar Alakulov prezidentimizni saylamayman desa ham hech qanaqa tazyiqlarga uchramadi. Nega? Men ayollarimizni bola pulini so'rab,
bitta ojiza ayolimizga ehsonni ketidan, davlatni bir anaqasidan emas, proyektidan emas, ehsonni ketidan uyli joyli qilsam, men ta'ziqlarga uchrab yana 6 million shtraf to'lasam, 6 millionmi, 13 millionmi oxirigacha ko'rmadim hali ham, yana aytaman. Nega? Nega statistika bo'limi yer sotsa-da, yer olib, qizni o'g'lini nomiga qo'yib, u hech kim qaramasa? Ajikuku, qani qonun? Boy batrakka ajralib bo'ldik-da, boy bilan kambag'alga ajralib bo'ldik. Yana aytaman, o'sha X Akbarov, Yangiyo'l tuman tinchlik. Yozibdilar meni ustimdan, men kelib janjal dokazat qilib berasiz. 73 yoshda uxlamang. Eplomasiz pensiyaga chiqib keting deb men ko'p aytganman. Dokazat qilib berasiz, qatta men sizga video bilan kirganimni. Dokazat qilib berasiz. Bitta ham efirim Facebook'da ham, YouTube'da ham yo'q. Men prosta olganman bu hujjatni. Nimasi bu deganman? Uyga borib prямой efir qilib, mana shunda o'tirib ko'rsatganman mana deb. Ertasiga hokimga olib borib stoliga qo'yganman, aka chora ko'ringlar. U tinchlikdagi bolalar nechtasi qiynalib yuribdi, men bilaman. A bu ma'munisi qaynisining o'g'li, ma'munisi qaynokasining o'g'li, ma'muni o'zini opasining o'g'li. Bu nimasi bu deganman. Qani qolganlarchi? Mahallada boshqasi yo'qmi? Hammasi qarindosh urug'chilik anklav bo'lib ketdi. Anklav. Anarxiya mat porядка bizada. Всё. Haqiqat, mana sizlarga haqiqat, mana sizlarga adolat. Shavkat Miromonovich, ming bor afsus. Ming bor afsus, bizga davlatimiz uchun kurashib kelayotgan blogerlar bir tinga qimmat bo'lib qoldik. Endi siz hozir bugun anu kelgan blogerlarni ko'ramiz, qanaqa blogerchalar bilan uchrashasiz. Ana keyin yana bitta chiqish qilaman. Haqiqat uchun duh kerak-da, gapirish uchun duh kerak. Tazyiqlarga uchrab, aristokrat bo'lish kerak-dur. Hamda qilib 6 millionlab, 13 millionlab shtraf to'lab hokim janoblari nega to'lamayapti? Yangiyo'l tumanida Davron Hidoyatov qaytarib beringlar, zaxiraga yer olib qo'ydinglar. AO O'zbekiston temir yo'llardan sudlashib, qareylar, mo'ljal qanaqa bo'lgan. Temir yo'l ham bo'sh ekansizlar, temir yo'lchilar vashi bo'sh ekansizlar. Temir yo'lni joyini olib qo'yishdi. Sudlashib. U temir yo'lchidan olib qo'yishdi, temir yo'l O'zbekiston deposidan u yerni sudlashib olib qo'yishdi. Yerni olib qo'ygandan keyin bitta soxta tadbirkorga berishdi. Kimsanovga. Kimsanov uni olib bitta firmaga, ikkinchi firmaga, uchinchi firmaga rasi o'tkazdi. Nima qilsa qildi? Kimsanov o'tkazgandan keyin u firmadan firmaga o'tkazaverdi. O'tta mana bunda gaz truba chiqdi. O'tta u yo'l o'zi Afrosiyob o'tadigan yo'l. O'tta qurilish ham qilib bo'lmaydi. 57 metr tashalgandan keyin. Qanaqadir yer qoldi. Kimsanov uni OLX'ga 1 million dollarga chiqardi. 1 million dollarga chiqargandan keyin u o'tib ketgandan keyin mancha anaqalari o'tmagan soxta tadbirkor soxta hojiga sotdilar. Soxta hoji keyin Samarqanddan 200 ming dollar olib kelganlar. 200 mingni shotda berganlar. 400 ming dollarga gaplashib sotishgan. Keyin men buni internetda chiqardim. Internetda chiqargandan keyin haligi hoji akamiz soxta tadbirkorga borib, soxta tadbirkor hoji akamizga kelib, men kotlovan qaziman, hozir hammasini qilib qo'yaman. Keyin sizlar endi keyin shunday oxirida o'tkazib beraman sizlarga degan. Haqiqat, nega zaxiraga olib qo'ymadi hokimiyat? 2018-yilda berilgan yerni nimaga olib qo'ymadi? Nega tadbirkor shotida puli yo'q bo'lsa, boshqasi yo'q bo'lsa, shotda olib qo'ymadi? Olmadi lekin shuni. Nalog to'lamagan tadbirkor soxta firma bo'lgan, hamma biladi. Kimsanov Murod, kim hokim bo'lib kelsa, o'shani amma tog'asi bo'lib qoladi Kimsanov Murod. Murod shunaqasi bor Yangiyo'l tumanida. Hech kim hech narsa qilmadi, chora ko'rilmadi. Yangiyo'l tumanida yana xo'roz o'yinlar. Kim nazoratida bo'lgan Milliy gvardiya anaqa qilganiga? Shuni ham bir ko'rmoqchiman. Xullas kalom haqiqat yo'q, Toshkentga borganimdan keyin ashaddiy videolarni juda zo'r-zo'rlarni qo'yaman, rolik qilib kutinglar. Rolik qilib hammasini qo'yaman. Pichoq uji mashitga qadaldi. Shutga shundoq qadaldi. O'shani mahallalar komitet dan boshlayman, hokim, prokuror hammasini qo'yaman. Bo'ldi. Menga rolik atlet bor deydi. Gap yo'q. 10 ta rolik atlet bo'lmaydi. Men fuqaroman, men davlat odami emasman. Men davlatni odami emasman. Men oddiy fuqaroman. Ko'rdim Shavkat Miromonovich. Oddiy xalq, oddiy fuqaro bizga xalq, bizga xalq sizni podstavlayotib qilmaymiz. Oddiy blogerman, masalan, men haqiqat uchun kurashib, aytib kerak bo'lsa,
o'sha ehsonlar hokimlaringiz qilmaganini biz qilmaymiz. Mayli gapirmayman. Biz innamiy borib qilib kelyapmiz. Shuhrat Mavlanov, men sizdan hech narsani so'ramayman. Men ikkala tomonni ko'rdim. Ikkala tomonni ko'rdim. Haqiqat yo'q. Nega prezidentimiz gapiryaptilar selektorda? Lekin qog'ozga yozib olinyapti, amalda qilinmayapti. Sabab nimada? Toshkent viloyat kadastriga borib ko'ring, Shuhrat Mavlanov. 5 marta, 6 martadan qamalib, yana joyiga olib kelib ishlashaverar ekan ular. Shunaqa narsalar bo'lyapti. Xullas kelam, endi o'zim uchun kurashaman, o'zim uchun hamma narsani chiqaraman. Haqiqatni endi men ko'rsataman qattaligini.